Yangi davrda qanday yashashni bilmayotgan, yashashdan ma'no ko'rolmayotgan, hayot xuddiki chigaldek, muammolar girdobida yashayotgandek his qilyapsiz. To'g'rimi? Yerning yangi perexodida hammada shu savol ko'tarilgan. Qanday yashash kerak? Bu savollar har birini hal qilishimiz uchun biz uchun kerak bo'ladigan yagona kalit bilim hisoblanadi va to'xtovsiz tarzda bilimlar olib borishimiz bizga yangi kirib kelayotgan savollarni yengil, oson, yo'qotilishlarsiz hal qilishga yordam beradi va aynan mana shunday chuqur darslik, shunday chuqur programma aynan siz uchun 15 apreldan 26 aprelgacha Turkiyada Antalya shahrida men bilan birgalikda bizni yangi davrda yangi insonni yangi psixologiyasiga asoslangan retreat dasturimiz orqali beriladi va buni men Shahnoza Maqsumova siz uchun o'tkazib beraman. Biz siz bilan birgalikda yangi davr psixologiyasiga oid bilimlar, nazariyalar, praktikalar, yangi davr texnikalari orqali ongimizni yuqori darajaga ko'taramiz va hayotimizga kirish kerak bo'lgan har bir savollarni bir deganda hal qilish holatiga ko'tarilamiz.